So'zim boshi bismillah, xolis niyatim hamroh. Nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Rahmat, assalomu alaykum deymiz. Yana bir bor assalomu alaykum. Hakimboy Zevarjonga yaxshi bo'lsa, bersa turkum va sizlarni tabriklaymiz, xursand qilamiz, tashrif buyurdi. Hamroh og'amiz aytdilarki, onajonimiz, otajonimiz shu fursatdan foydalanib o'zlarimizni minnatdorchiliklarimizni bildiramiz. Chunki onamiz, otamiz shu paytgacha yelib yugurdi. Biz farzandlarni halollikka o'rgatdi, halol luqma ishlatdi. Otamiz davlatimiz, onamiz jannatimiz, hamisha baxtimizga sog' salomat bo'lishsa, bundan da yaxshi narsani barmoqlik niyatlarimiz bor. Boshimizda ko'tarib qo'yamiz, Xudo xohlasa, hajlara, umralar borib, otajon, hamisha baxtimizga sog' salomat bo'lgan onajon, jannatimiz sizlar, sizni tug'ilgan kunlaringiz bayramingiz bilan tabriklab turibdi. Albatta, hech bir farzand ota-onasini yomon demaydi-ku, bizni ota-onamiz mehrda tengi yo'q ota-onalardan. Biz faxrlanamiz farzandlar. Nimaga bilasizmi? Sizdek otani, sizdek onani farzandi ekanligimizdan juda ham faxrlanamiz. Baxtimizga hamisha sog' salomat bo'linglar. Otajon, onajon, tug'ilgan kunlaringiz bayramingiz muborak bo'lsin deymiz. Onajonimizga o'zlarimizni minnatdorchiliklarimizni bildirib qo'yamiz, chunki shu paytgacha 9 oy bag'irlarda ko'tara bilib, shunday go'zal dunyoni ko'rsatgani uchun onajon mingdan ming rahmat sizga. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz deb sizni farzandlaringiz tug'ilgan kunlaringiz bayramingiz bilan tabriklab. Shu yerda farzand, ana shu yerda endi sizni farzandlaringiz sizni oltin qilganingiz uchun farzandlaringizni o'zini rahmatlarini bildirish uchun farzandlaringiz sizga yana biror zamon sovg'alarni topshirishlari bilan Hakimboy onoda bo'lasiz. Otamizni, onamizni naki qilsak ham kam. Chunki otamiz, onamiz bizlarni shu paytgacha yemay yedirdi, kiymay kiydirdi. Biz farzandlar nimani xohlasak, xohlaganimizdan ziyoda qilib yetirib bera oldi. Otajon, onajon, boringizga shukur deb sizni farzandlaringiz yana bir bora umra safarlarini ziyoratni topshiradi. Marhamat, topshiramiz hamroh. Armon belim sindirib, yelkam uzra mindirib, Ka'bani aylantirib, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Dunyodagi ishim.